Moda yiliga 4 marta dizaynerlar tomonidan podiumda taqdim etiladi. Stil, ya'ni yo'nalish esa faqatgina siz tomoningizdan tanlanadi. Loner Hatton. Assalomu alaykum, bu garderob ko'rsatuvi. Sizlar bilan har doimgidek Malika Tayirova. Tirnog'ini bo'yagan? Qiyin savolmi? Juda ham chiroyli nazaringizda, lekin tik ko'ring oldin. Agar yoqmasa, mayli. To'g'ri aytadigan bo'lsam, ayollarimiz uchun oson. Qoyil. Yangi mavsum demakki, yangi. Kuz-qish mavsumlarida qanday liboslar urfga kirganligi haqida sizlarni xabardor qilish joiz deb bildim. Bugun va'da qilganimizdek, ayollar uchun hamda albatta erkaklar uchun moda yangiliklari yoritiladi. Ayollar uchun yangi mavsum trendlari haqida gapirar ekanmiz, odatdagidek ranglardan boshlasak. Yangi kuz-qish mavsumlarida qizil rang hamda uning barcha tuslari, ayniqsa musallas rangi urfda. Hozir esa baxmal va velyur ixlosmandlarini xursand qilmoqchiman. Bu urf hali ham aktual. Endi esa erkaklar uchun asosiy 7 mavsum trendlarini aytib o'taman. Rang. Hayron qolishingiz mumkin, lekin erkaklarda ham qizil rangning musallas tusi urfda. Hamda odatdagidek jigarrang, qora va to'q ko'k ranglardan tashqari trendlarning qatoridan binafsha, moviy, oq, tana hamda kofe ranglari joy olmoqda. Mening fikrimcha, navbatdagi trend doimo urf hisoblangan va hech qachon modadan chiqmagan. Lekin moda mutaxassislari fikricha, aynan bu mavsumda ikki yoqalik palto urfda. Haddan tashqari yorqin printlar. Kletka hamda o'simlik printlari nafaqat ayollarda, balki erkaklarda ham aktual. Patchwork. Bu matolarni birlashtirib, quroq usulida tikilgan kiyim. Bosh kiyimlarga kelsak, erkaklarda shlyapa hamda Gatsby deb nom olgan kepilar urf hisoblanadi. Buyuk Gatsby. Amerikalik yozuvchi Francis Scott Fitzgerald tomonidan yozilgan bu romanni hamma o'qimagan bo'lsa ham, ammo roman bo'yicha suratga olingan Buyuk Gatsby filmini ko'pchilik ko'rgan deb o'ylayman. Yangi mavsumda dizaynerlar erkaklar uchun yaratilgan liboslarda baxmal va velyur matolariga ko'p murojaat qilishdi. Bu matodan tikilgan liboslar erkaklarning garderoblarida ham juda aktual. Uzoq vaqt mobaynida erkaklar pidjak hamda jiletni alohida kiyib olishgan. Klassik uslubining ixlosmandlari belgilangandek uchlik yana urfda. Ya'ni ko'ylak, jilet va pidjak. Uchun juda ham tanish va shu soniyalarda Goar Avisyan tomonidan mahorat darsi boshlanadi. Я слежу за ее творчеством уже более 2 лет в Инстаграме. Безумно ей благодарна и рада, что Гуар решила посетить наш Узбекистан, город Ташкент. Я ожидаю очень много новых навыков, теплой семейной атмосферы и много смеха и вообще такой дружной компании. Toshkent, Olmaota, Ostona, Yekaterinburg, Krasnodar, Makhachkala, Mashhur Rossiya Parna. Она была очень рада нашему теплому приему и не ожидала этого, потому что мы встретили ее почти в 4 утра. И на самом деле это было так помпезно, с морем цветов. Да, да. Она действительно, она даже в своем инстаграме на 40 миллионов человек написала, что такого приема она не ожидала. Читали, да, да. Знаем, да. Видели, поэтому решили узнать поподробнее. Bundan tashqari Samarqandga sayohat uyushtirildi deb eshitdim. Shu ma'lumotlarni biz bilan bo'lishsangiz. Bizni kech bo'lishiga qaramasdan, kutib olishimiz bilan ertasi kuni ertadan organizator bilan qattiq harakatda bo'lib, harakat qildik, tezroq yetkazib borishga yorug'di. Chiroyini ko'rsatishga, bizani milliyligimizni ko'rsatishga biz harakat qilib qobordik. Men juda ham umid qilaman, bu narsa unga juda ham yoqqan deb, lekin men ham ko'rgandek bo'ldim yoqda.
Однозначно. И она была в восторге от этих исторических мест, и она была в восторге от нашей национальной кухни, как, впрочем, все, кто бывает у нас. А что она кушала, если не секрет? Что она уже успела попробовать? Конечно, традиционно наш плов. Mahorat darsi ko'taringi kayfiyatda va a'lo darajada o'tadi deb umid qilaman va bu narsaga ishonaman albatta. Sizlarga esa sabr va omad. Bizda o'zbek tilida aytilganda iloha on deya aytgan holda kuzatishdi. Timur aka, sizga erkak dizaynerlarning vakili sifatida savolim bor. Qaysi sababdan aynan bizda erkak dizaynerlar ayol dizaynerlarga nisbatan kamroq? Qiyin savolmi? Qiyin savol. Yo'q deyish juda ham noto'g'ri bo'lgan bo'lardi. Albatta bor. Masalan, Nariman Grigoryan, Begzod Saidov. Lekin nisbatan kam. Lekin nisbatan ayollarga qaraganda nisbatan kam. Qaysi sababdan? Biz yurtimizda ko'proq qizlar qiziqsa kerak dizayn sohasiga. O'shanga nisbatan menimcha erkaklarimiz kamroq, lekin dizaynga nisbatan kamroq bo'lishi mumkin, lekin xudojniklarimiz, rassomlarimiz, ularni haqiqatdan ko'p desak bo'ladi. Haykaltaroshlar, ular juda ham ko'p. Sizning yoshligingizga qaytsak-chi, umuman shu kasb tanlash vaqti kelganda qanday o'tgan bu jarayon? To'g'risi, umuman o'ylamaganimni dizayner bo'laman deb, lekin juda qiziqqanman, kiyinishga qiziqardim. O'zi chiroyli kiyinish. Chiroyli kiyinishga, ya'ni har bitta yosh bola menimcha kiyinishni xohlasa kerak, har kuni har xil narsalar kiyib yurishga. Dizayn olamida bir gap bordi. Sizga savol beradi. Masalan, bolangizni dizaynerga oldiga olib borsangiz, shogird sifatida bolangiz savol beradi. Kiyintirishni yaxshi ko'rasanmi yoki kiyinishnimi? Kiyinishni degan odamlar ko'p ham dizayner chiqavermaydi. Kiyintiraman, kiyintirishni yoqtiraman. Ya'ni qizchalarimiz kuklalarni kiyintirishni yaxshi ko'radi, kiyimlarini o'zgartiradi. Ana o'shunday odamlardan ko'proq dizayner chiqadi. Lekin men o'zim kiyinishni yaxshi ko'rardim. Har kuni bir narsalar tikib, bir narsalar qilib yurardim. Onam yordam berardi bu narsaga. O'zingiz tikkansiz? O'zim tikardim. Bu necha yoshda? 7 yosh. 8 yoshimda meni qo'g'irchoqlar to'garagiga kelib berishgan. Lekin o'shanda ham o'ylamagandim. Men o'zi xohlaganim yo diplomat yoki biznesmen bo'laman deb o'ylardim. Bilmayman, yoshligimda shu narsaga diplomat bo'laman deb o'ylagan Timur aka, mana. Oxiri dizayner bo'ldi. Dizayner bo'lib ketdilar. Endi 7 yoshda hattoki qizlarimiz ham tikishni bilishmaydi ko'pchilik. Kim o'rgatgan? Demak, oilada kimdir? Onam o'zi arxitektor bo'lganlar. Demak, qoningizda bor. Ham qiziqqanlar. Ularning qonidan o'tgan. Katta opam o'zini sexi bo'lgan o'sha yoshli paytimda. Ana shu yerda men ham o'zimni ikkinchi boshliqda his qilib yurardim. Lekin maktabni 11 sinfni bitirganimda ham kim bo'lishimni bilmaganman. Diplomat bo'laman deb yurganman. Diplomat bo'laman deb yurganman. Nega fikrdan qaytdingiz? Bilmadim. Juda qiyin ekan. Ingliz tiliga meni jilamas ekan. Ishni bilaman. Ishni bilaman. Toshkent to'qimachilik va ingliz soat institutiga topshirib ko'rdim. Birinchi yil, ikkinchi yil kiraolmadim. Uchinchi yil grant asosida libos dizayn fakultetiga qabul qilindim. Demak, bir necha marotaba urinish bo'lgan. Albatta, 3 marotaba urinish bo'lgan. 3 marotaba urinish bo'lgan bo'lsa, demak, bu aniq mana shu dizayner bo'laman deb Ha. Qaror qilgan bo'lsangiz kerak. Ha. Ayol kishi hamda erkak kishi umuman ikki xil dunyo degan fikr bor va bu haqiqat menimcha. Qo'shilsangiz kerak. Ayol kishi tikkan libos va erkak kishi tikkan libosning farqi bo'ladimi? Albatta farqi bo'ladi. Endi O'zbekistondan kelib chiqib etsam, noto'g'ri bo'lgan bo'lardi-ku, lekin chet el mirovoy tendensiyani olib qaraydigan bo'lsa, ayol kishi libos yaratganda harakat qilar ekan, o'zidan chiroyliroq bo'lib qolmasligiga. Bo'lib ketmasligiga. Rostdan. Shunaqa gap bor lekin dizaynerlar orasida. Erkak kishi naborot o'sha ayolni yana ham chiroyliroq qilgisi keladi deb aytadi. Ayol kishilarning manmanligi shu darajadami? Hattoki o'zi uchun chiroyli libos ham yaratgisi kelmaydimi? Bilmadim lekin. U haqiqatmi u yoki gapmi? Endi muammolarga kelsak, kiyinish borasida ayol kishi uchun bu mushkulroq, erkak kishi uchun libos tanlash yengilroq degan fikr bor. Ammo lekin menimcha, erkak kishilarda ham o'ziga yarasha muammolar bor. Bu borada mening fikrimcha, yana qaytaraman. Misol uchun, erkak kishi o'ziga qaramasa yomon. O'ziga haddan tashqari aro berish ham noto'g'ri. Mana shu muvozanatni topish menimcha juda ham qiyin. Ha, albatta. Muvozanatni albatta ushlab turish kerak. Uni o'zining chegarasi bor. Har bitta ishni золотая сечение degan joyi bo'ladi, ya'ni serединасы bo'ladi. Ana o'shanda o'tib ham ketmaslik kerak, tushib ham ketmaslik kerak. Erkak kishi o'ziga yarasha g'ururi, o'zining salovati bo'lganligi uchun ham o'shanga yarasha kiyina bilishi kerak. Bachkanlashib ketmasligi kerak.
yoki ayol kishiga o'xshab kiyinib ketmasligi kerak. Qanday qilib mana shu chegarani aniqlab olish mumkin? Har bitta narsaning o'zining chegarasi bo'ladi-da. Masalan, hozircha ko'p ko'raman erkak kishilarni tirnog'ini bo'yagan, yuzini bo'yagan. Albatta, labini bo'yagan, yana linzalar qo'yilgan, soch bo'yalgan. Da, uni ham balkim o'zini joyi bordir, qatlardadir. Lekin bizga uchun emas deb, bizning mentalitetga to'g'ri kelmaydi deb hisoblagan bo'lar edim. Hozir lab bo'yash va tirnoq bo'yash haqida gapirdingiz. Rangsiz lak, rangsiz menimcha. Men ko'rganim to'g'risi rangli ham, rangsiz ham ko'rganman. Qoyil. Kiyinish borasida-chi? Kiyinish borasida agar biz Yevropaga qarab kiyinadigan bo'lsak, albatta o'zligimizni yo'qotib qo'yib, o'zgarib ketishimiz mumkin. Aytadiki, ota-boboying qilgan ish qiyin deb. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan ko'p mahsulotlarimiz bor. Aynan erkak kishilar uchun ishlab chiqariladigan O'zbekistonda brendlarimiz bor. O'sha o'zimizda klassik kiyim bo'lsin, casual bo'lsin, har kunlik kiyinadigan, ishga boradigan, dam olishga boradigan, aylanishga chiqadigan, uyda kiyiladigan har bittasini chiqarayotgan mahsulotlari bor. Agar o'shalarning ichini qarab ko'radigan bo'lsak, u yerda men hali ko'rmaganman erkak kishini o'zgartirib ora oladigan darajadagi. Sababi erkak kishilarimiz to'g'risini tan oladigan bo'lsak, kuz, yoz, qish, bahor bo'lsa, ranglarimiz qora, oq, seriy, tumnisiy deb bo'ldi, boshqa rang yo'q bizda. Biz ham chiqaramiz erkak kishilarga, lekin harakat qilamiz o'zgartirishga. Masalan, qizil rang, futbolkalar, pololar, fioletovoy yoki jigarrang yoki yana yangiroq ranglar kiritishga. Sababi odamzod faqat qorada, faqat seriy, faqat tumnisiyda yurursa ham o'sha holatga kirib qoladi-da. Pushta rangga kelsak-chi, bu menimcha eng ko'p bahs bo'ladi bu borada. Pushta rang erkaklarga xos emas, mos emas, ba'zilar esa aynan pushta rangni juda ham xush ko'rishadi. To'g'ri aytadigan bo'lsam, o'zimdan kelib chiqqan holatda menga hamma rang yoqadi. Demak, chegara yo'q, pushta rang mumkin emas, deymansa yo'q. Chegara yo'q, albatta chegarasi yo'q bu narsani. Agar odamga o'zgarasa, nimaga endi kiyish kerak? Agar siz boshqa rangli kiyim kiydingiz degani bu sizni o'zgartirdi. Degani emas. Nimaga endi kiyib ko'rish kerak? Erkaklarning kiyinish uslublari haqida gapirdingiz. Siz dizaynersiz, kiyinish borasidagi xatoliklarni shunda ayta olasiz. Eng ko'p takrorlanadigan xatolik kiyinish borasida. Erkaklarimizda bu qanday xato? Bu ranglarni bir-biriga moslashtirmasdan kiyinish. Eng noto'g'ri uyg'unlashtirish bu qanday uyg'unlashtirish? Masalan, jinsi ishim bilan umuman tunga to'g'ri kelmaydigan oyoq kiyim kiyish. Meni xayolimga kelgan hozir ko'rinish bu jinsi ishim. Va klassik oyoq kiyim, yoshinga o'xshagan, yana boshqa oyoq kiyimlar ko'proq erkaklar. Erkaklar ertalab shoshilib chiqib ketib, oyog'iga nima to'g'ri kelsa, aniki ketaveradi. Men ham qo'shilaman. Ya'ni 100% klassik uslubiga xos bo'lgan tuflini casual uslubiga xos bo'lgan jinsi shim bilan kiyish. Ranglarga kelsak. Ranglarga, endi ayniqsa uylangan erkaklarimiz ertalab uyqudan uyg'ongandan keyin ayoli nimani dazmollab qo'ygan bo'lsa, o'shani olib kiyadi, ketdi. Shu darajada ishonadiki, ayoliga kiyib ketadi. Endi da, ayollar ham masalan atayin mana eri mashinasini kiysa noto'g'ri kiysin deb aytmaydi. Ayol kishi ham ertalab turib, nonushtani tayyorlab, qaynona qaynotasiga qarab, bolalarni bog'chaga yuborib, u ulgurib o'shandan eri uchun vaqtini ajratib, o'sha kiyimni dazmollab qo'yishga harakat qiladi. Lekin adashadi. Adashadi. O'zingizga kelsak-chi, kiyim tanlash qanday kechadi har kuni? Menga kelsa juda qiyin-da. Men yotishdan oldin o'ylayman, o'sha ertaga nima kiyaman. Bu haqiqatdan oladigan bo'lsak, har qanday joyga borishingizni borganingizdan qat'iy nazar, oldin sizning kiyimingizga qarab kutib olishadi. Endi men dizaynerman, masalan, ertaga qatkadir borib qolishim yo bormasligimni bilmayman. Iloji boricha har doim harakat qilaman, chunki kiyinib olishga kimdir chaqirsa, o'sha joyga bemalol uyalmasdan bora olishga. Va mana shu yerda osilib turgan liboslar mening xabarim bor, sizning liboslaringiz hamda sizning kolleksiyangiz, ya'ni Fratelli Casa brendiga tegishli liboslar bor. Haqiqatda ham juda ham qiziqib ketyapman. Negaki, etnik menimcha uslubiga xos. Etnik uslubini juda ham yaxshi ko'raman. Agar xo'p desangiz, ularga o'tsak. Simur aka, o'zingiz boshlab bering. Biron-bir libosni tanlaysiz, men yordam beraman va ma'lumotlarni sizdan eshitamiz. Birinchidan boshlaymiz, mayli. Biz hali lekin sotuvga chiqarmadik. Bu Fratelli Casa'ni. Fratelli Casa'ning brendini birinchi kuzgi kolleksiyasidan birinchi mahsulot deb hisoblasak ham bo'ladi. Demak, yaxshi ko'raman bu gapni aytishni. Birinchilarimiz desam ham bo'ladi, to'g'rimi? Ha, albatta. Davom etamiz. Bu yerda o'zimiz milliy naqshlarni olib ishladik. O'zimiz har bitta detalini chizib, uni kompyuterga berib, biz uchun matoga ustiga bostirib berildi bu narsa. Hech bir omadsiz chiqqan qandaydir naqsh bo'lganmi? Chizdingiz juda ham chiroyli nazaringizda, lekin chiqartirib matoga bostirsangiz
Yo'q, bo'lmaydi. Albatta, unaqa narsa juda ko'p bo'ladi. Uni bekitish ham kerak emas. Demak, bu choponcha va ketma-ketlikdan davom etdi. Ko'ylagimiz yopiq kiyinishni yoqtiradigan ayollar uchun chiqargan edik. Mashhur binachilardan birini olib, o'zimizni ko'ylagimizga bostirdik. Libosimiz uzun, tekis bichimli. Tor emas, vitichkalar yo'q, hamda mana pasi pirpirak sifat qilib bichilib tikilgan. Juda ham muhim omil mana shu ko'ylakchaning cho'ntaklari ham bor. Yana bir chopon, bu hali oxirigacha yetkazilmagan chopon, bu birinchi endi ishlab chiqarilgan holatda olib kelib sizlarga ko'rsatmoqchiman. O'zingiz aytdingiz, birinchilar qatorida bo'lamiz, mana birinchilar qatorida bo'ling degan niyatda mana olib keldim. Bu o'zimizning milliy naqsh, pop-up usulda qo'l kashtadan olingan, qaysidir joylari olingan va o'rtada o'zimizning milliy naqsh hisoblangan anor. Nimasi bitmagan bu libosni? Oxirigacha bichilmagan, mana mana bu yerda. Ha, ko'rishingiz mumkin bu yerda bor izlari bor. Da orqasida vitichkalari bo'lishi kerak. Xudo xohlasa moda ko'rgazmasiga borib ko'rishimiz mumkin bo'ladi podiumda, model ustida. Keyingi libos xabarim bor, bizda o'zimizda ishlab chiqarilgan trikotajdan tikilgan va savol, nimaga aynan bizning milliy yoki bizda ishlab chiqarilgan matolarga murojaat qilasiz? Ularning kam joyi yo'qmi yoki boshqa sabab bor? Boshqa bir chet elli mahsulotlardan kam joyi yo'q o'zimizda ishlab chiqarilgan trikotajda. Hamda ikkinchi savol, balki ko'pchilik biladi, Fratelli Casa deb nom olgan mana shu liboslarning brendi. Nega aynan Fratelli Casa? Fratelli Casa deb qo'yilishining sababi bu brend o'zining 10 yillik tarixiga ega brend hisoblanadi. Bu brend 10 yil oldin yaratilgan. Mana har bitta mahsulotimizda yozilgan brendni 10 yilligi mana. Brend tashkil topgan vaqti 2006-yil. Fratelli Casa ma'nosi italyan so'zidan olingan bo'lib, aka-ukalar uyi ma'nosini anglatadi. Bu brendni ikkita aka-uka yaratgan. O'zbek o'g'lonlari vodiyda katta bo'lgan, lekin hech qanday modaga aloqasi yo'q, lekin modani o'zi yaxshi ko'rib, yoqtirganligi sababli brend yaratilgan Fratelli Casa. Bu 10 yil oldingi qo'yilgan nom hisoblanadi. Sizga aloqasi yo'q, aloqasi demak? Yo'q, albatta menga. Chunki siz nomladingiz deb o'yladim. Nega endi Timur Tashkinbayev emas, Fratelli Casa? Yo'q, albatta. Men bu brendda 4 yildan beri shu brendda ishlaganligim uchun bosh dizayner bo'lib, juda ham yaxshi ko'raman bu brendni. Sababi shu darajaga yetib kelishimga, oyoqqa turib olishimga shu brend sababchi bo'lgan. Demak, sizdan oldin boshqa dizaynerlar bo'lgan? Mendan oldin boshqa dizayner bo'lmagan. Boshqa dizayner bo'lmagan. 6 yil ichida o'sha aytganimdek, o'sha aka-ukalar o'zlari yaratgan liboslar bilan haydorlar yetkazib bergan o'sha mahsulotlarni va keyinchalik o'sha brendga ishga kirganman. Mana shu ustki kiyim haqida ma'lumot bersangiz, bu sizga tegishli. Bu o'zimning garderobim. O'tgan yil adashmasam, kuzgi kolleksiyalarimizda chiqqan edi, ayollar kiyimi uchun chiqarilgan edi. Va o'zim uchun bitta iltimos qilib faqatgina o'zingiz uchun yaratdingizmi bu libosni? Siz yana ayol kishilar qizg'anchiq deb aytdingiz. Yakka holda yaratilgan va boshqalar uchun yaratilmagan. Qaysi sababdan? O'zimni oldin kiyib ko'ray, qanaqa bo'ladi. Agar kimdir o'sha narsani boy yaxshi ekan, men ham kiygan bo'lar edim deb chiqsa, albatta yaratishni boshladim. Endi kuz endi boshlanmoqda. Endi boshlanmoqda, sovuq kunlar yaqinlashmoqda va menimcha mana shu unday ustki kiyimni boshqalar uchun ham yaratsangiz, yaxshi bo'lar edi. Mana ketma-ketlikni buzmagan holda bu jiyak. Jiyak. Bu ham o'zimizning O'zbekistonda ishlab chiqarilgan matodan, 100% paxtadan ishlab chiqarilgan matodan ishlangan. Hamda 100% tabiiy matolar bilan ishlash qiyin degan ma'lumotni eshitganmi? Bu rostmi yoki yolg'onmi? Har doim emas. Sababi 100% paxtani to'qilishiga bog'liq. Demak, bu libosni tikishda hech qanday qiyinchilik muammo bo'lmagan. Keyingi mana bu ko'ylak. Ko'rib turganingizdek, o'zimizni milliy naqsh anor bilan o'zimizni milliy pop-up naqshini urib chiqarilgan. Fratelli Casa faqatgina rasmlar ularni bostiradimi yoki misol uchun hozir kashta haqida gap ochdingiz yoki bir kashta bilan bezatilgan liboslar ham bormi? Yo'q, albatta. Hali kashta bilan kiyimlarimiz yo'q, lekin harakat qilamiz yangilik yaratishda. Juda ham aktual bo'ladi menimcha. Bu haqida gaplashib qoldik. Qizg'angan ustki kiyimingiz va oxirgi libos Timur akaning garderoblaridan. Menimcha, bu kasbim 1 yil oldin men uchun Andijonda joylashgan, vodiyda joylashgan Dimareti degan brend tikib bergan edi. Mana shu brendni hozir aytib o'tdingiz, kadr ortida ular O'zbekistonda sotishmaydi o'z mahsulotlarini. Yo'q, O'zbekistonda sotishmaydi. Bular Yevropaga ko'proq o'zining mahsulotlarini chiqarib, ana shu yerda eksport qiladigan brendlardan biri. Bizning brendlarimiz, ya'ni shu darajaga yetib oldiki, hattoki eksportga ishlaydi. O'zimizning mahsulotlarimizga ishonmaydigan odamlar uchun menimcha juda ham
kerakli ma'lumot bo'ldi. Yana bir narsani aytib o'tgan bo'lar edim. Qanchalik haqiqat, qanchalik yolg'onligini bilmayman, lekin o'zimizni vodiyda chiqarayotgan, Andijon, Namangan, Qo'qon, Farg'onada chiqarayotgan kostyum shimlarimiz dunyo bo'yicha 2-o'rinda turadi deb eshitganman. Italyanskiy kostyum shimlardan keyingi holatda. Sababi u yerda xuddi shu оборудование, xuddi shu sifat, xuddi shu mahsulot, dizayn ana o'shaning bilan yutib ketgan. Dunyo bo'yicha 2-o'rinda italyanskiy kiyimlardan keyin, kostyumlardan keyin turadigan. Kostyum shimlarini tikadigan italiyalik brendlar eng birinchi darajali hisoblanadi, tan olgan dunyo. Hisoblanadi ular. Undan keyin o'zbekistonlik aynan vodiyda chiqariladigan kostyum shimlar hisoblanadi. Menimcha g'ururlanishimizga katta sabab bu. Afsuski, Simur aka o'z garderoblaridan juda ham kam kiyim, kam libos olib keldilar. Menimcha, bizning erkak tomoshabinlarimizga juda ham qiziq bo'lardi. Dizaynerning garderobi qanday ko'rinishda? Bundan tashqari, hali bitmagan deb aytdingiz, mana shu liboslarni, ya'ni boshqa qismi ham bor. Albatta. Demak, yana bir bor albatta uchrashishimiz kerak deb o'ylayman Simur aka bilan. Undan oldin siz maslahat berib o'tdingiz tomoshabinlarimizga, lekin yana bir qisqacha xulosa qilib yasaganimizda maslahat bersangiz. Maslahat bergan bo'lar edim, hech narsadan masalan qo'rqish kerak emas. Kiyim tanlashda, rang tanlashda albatta uni ham chegarasi bo'lgan holatda. Yangilik kiritishdan qo'rqish. Yangilik kiritishda garderobingizga sababi shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, markazingizga borib tursak, yosh bolalar keladi, bizdan ham yoshroq bolalar keladi-da, albatta qora rang yo sel rangga kiyinish harakat qiladi. Kelib maslahat beramiz. Maslahat beramiz. Mana bu rangni kiyib ko'ring. Nima bo'lar ekan? U bola kiyib ko'rmagan hali. Kiyib ko'rmagan. Aytadi, "Oke, bu bizaga rangi g'alati emasmi? O'rtoqlarning gapini. Yo'q, siz kiyib ko'ring oldin. Agar yoqmasa, mayli, hech kim sizni zo'rlamayapti. Kiyib ko'radi. Ko'p o'shaqa vaziyatlar bo'lganki, o'sha odam kiyib ketgan, yana bir nechta rangini ham olgan. Yoqtirib, ketadi. Albatta. Chunki har bitta narsani kiyib ko'rmaguningcha bilmaysan, u qanchalik senga yarashadi. Garderobni o'zgartirib turish kerak har yili. Demak, qo'rqish kerak emas. Rad etishdan oldin. Rad etishdan oldin albatta uni kiyib ko'rish kerak. Undan keyin rad etsang ketaveradi. Agar to'g'ri kelmasa, sizga yoqmasa yoki o'rtoqlaringizga, oilangizga yoqmasa, unda ha. Xulosa chiqarish mumkin shundan keyin faqatgina. Rahmat katta Timur aka. Yana ko'rishamiz degan umiddaman. Albatta. Rahmat sizga ham. Yangi o'quv yilida barcha talabalar va o'quvchilarimizga omad hamda sabr-toqat tilaymiz. Bu garderob ko'rsatuvi edi. Ko'rishguncha, xayr.